Assalomu alaykum, Li Avto obunachilari. Mana hozir silver rangli Li 9 mashinamizni salonga olib kirib qo'yganmiz. E'tibor berishingiz mumkin, kofe salonli, yangi rangi. Bu rang faqat restyling pozitsiyasida. Xo'p, mashinamiz dokumentalniy 6 kishilik hisoblanadi. 4 ta eshik доводчик bor. Oldi qatori. Oldi orqa qatorda обдув, обогрев, massaj сиденья lari bo'ladi. Diskasi 21 diska. Faralarga e'tibor berib qo'yamiz. Bundan tashqari yana 6 ta rangi sotuvda mavjud. O'sha oq, qora, мокрый asfalt, narda grey, yashil и salon rangini ham 3-4 xil rangi bor. Pastda telefon nomerini yozib qo'yamiz. Batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, telefon qilsanglar bo'ladi.